Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bu kunlarga yetkizgan Allohimga behadat behadat hamd sanolar bo'lsin. Ikki olam sarvari Sayyidimiz Nabiyimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga durud salovatlar bo'lsin. Ushbu kunlarga yetkizgan Allohimga behisob shukronalar bo'lsin. Allohim, yurtboshimiz prezidentimizga kattakon rahmatlar bo'lsin. Beminnat beminnat xizmatlar qilgan xizmatchilardan ham Alloh o'zi rozi bo'lsin. Hammalaringa rahmatlar aytaman. Hiçam ishonmayapman hoziram yetganimizga. Allohga hamd sanolar bo'lsin. Shunday ko'rsatganiga Robbimga shukronalar bo'lsin. Minavaxon ustozimdan, Dirbuzaxon ustozimdan, Muhayyoxon ustozimdan, Muxtasarxon ustozimdan Alloh o'zi rozi bo'lsin. Hammalaridan rozi bo'lsin. Rahmat hammalaringa. Ustoz. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Bugun juda ham ulug' kun. Bugun hammani qalbiga bir quvonch, bir nur, bir rahmat. Butun yurtimizni, butun Marg'ilon shahrimizni, hammamizni xonadonlarimizga Allohning rahmati, barokati yog'ilgani, Allohim muborakli bo'lsin. Bugun juda ulug' kunda bir hayajonlanib turibmiz. Qizlarimiz shunaqa chiroyli ilohim o'rinlarni egalladilar. Bardavom bo'lsin, muborakli bo'lsin. Hammamiz zurriyotlarimizdan, ahli solih farzandlar, hammalarimizni farzandlarimiz, nevaralar, chevaralar, davr qiyomatgacha zurriyotlarimizdan qori qoriyalar, olim olimalar chiqsin. Hammalaringni Alloh rozi qilsin.